Hadi golünüzü alın, golünüzü alın, golünüzü alın. Uzu açıp uzu yapalım aşağı. Kraskacılar moşna. Kraskası yok. Hamma joyi top toza. Top toza. Yuz toza. Moşna qayerda kelgan? Sharsabzi. Sharsabzi moşnasi. Tekini sal 200 kg'dan so'raganlar uchun 2008 yangi birinchi chiqqan bu Nexia 1lar, Nexia 2lardan hozir. Ko'rsatib o'tamiz moshinani. Qani narxi? 60 dan kam bor endi. Sotmagan narxi qancha bo'ladi aka? 57 ga berdi. 57 ga chiqmadi ya. Variant qo'yaramiz. Yo'q. Moshna qayerda kelgan? Xorazm. Xorazm moshnasi. Xohla generalni, xohla David ana aforamni. Unisiga xohlaganini o'ynayverasiz, farqi yo'q. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, do'stlar. 19-sentyabr qarshi, ya'ni Nasam avtomobil bozoridan hozirgina chiqdik. Nexia 2 so'ragan edi. Nexia 2 dan bitta ajoyib videorolik bo'ladi bu. Kommentariyada o'tgan haftada so'rashgan Nexia 2 larni o'zidan ham bitta rolik qiling deb. Hozirgina videoni tugatib chiqdik. Sizga taqdim etamiz. Yaxshilab ekran qarshisiga joylashib oling. Nexia 2 narxlari qarshi mashina bozori. Qani ketdik? Like na yemaysizlar. Like bosh qiyin emas. Boshlaymiz do'stlar. Qani ketdik. Bo'ldi tushunali aka. Kechki soat 7 da kelsangiz yozdim, yetkazib beramiz. Telefoningizga qarab turasiz. Sog' savdo internet magaziniga tashrif buyurdik. Haqiqiy toza-toza gener kashlaymiz. Protein, aminokislota, soch soqol o'stirishga mana vitaminli shampunlarimiz bor, mezolar apparatlari, biotin, zink vitaminlari. Yoshlik qilib ichib chekib qo'yayotganlarni to'xtatish uchun ham ulug'lik jihatdan aka shomollashib bo'lganligi asal pastlarimiz, farzandli bo'lmayotgan akalarimizga mana tribulslarimiz bor aka. Hamda erkak va ayol maza qilib dam olish imkoniyatiga bo'lsa, mana bunday soft gellarimiz va soft spreylarimiz bor. Ancha narsa yangiliklar kiritilibdi. Bemalol hoziroq mana shu nomerlarga qo'ng'iroq qilib, mahsulotlardan zakaz qilishingiz mumkin bo'ladi. Hurmatli obunachilar, 19-sentyabr qarshi mashina bozoridan Nexia 2lar qatoridamiz. Nexia 2 so'ragan obunachilarimiz juda ham ko'p. Mashinani birgalikda ko'rib o'tamiz. Balon holatlari, motor, sonus gibrid ekan. Hop, gidravlikasi bor, viskansiyasi. Metan bor. Chapilari. Chapilari ko'rib o'tsak. O'yinlari knopkada. Orqada tablosi. Salon qismi juda ham yaxshi, hozir yurgan o'tamiz. Ha so'radim bir kishidan. Yashil tomonlarini holati. Scan bo'lmasa. Ay scanat. Sardorbek o'z YouTube'da. Sardorbek. Buni yurgani qancha ekan aka? 135. 135 mi? Sardorbek o'z. Sardorbek. Ay shu parametrlarni qilaymi? Bo'lyapti parametrlarsiz. İki kişi kılıyordu. Bunun kraska cöyleri hake? Kraska cöyleri hake bitmeler mi? Taş dikkatler mi? Mayda çiğde cöyle var. Suyegi bütün, oldu arkası bütün ne maşin mi? Maşin ne kaydı ki? Maşin de karşı mı ki? Karşı akarda uzun maşinası. Harcatları yok hake, kurduk ama şimdi şöyle götürdü maşini. Gel sonra kaydı mı? Hop. Telefon rakamız hake? Abbas hake? Telefon rakam. Ne veriz eti var hake? 69-li 669-77-87. Buni narxlari qanday bo'lyapti endi? Variant 60 million narx pulga savdosi bor. Variant qancha? Variantga kredit 57 million. 57 million savdosi bor. 57 kami bor. Ha, shunday. Variant qo'yaramizmi? Yo'q, variant yo'q, narx million. Narx degan faqat. Marhamat, ko'rasizlar do'stlar. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Nexia 2 2015-yilda ishlab chiqarilgani bilan davom etamiz. Balonning holatlari mashinani. Motor qismi sonus gibrid ekan aka bu. Lyuks konditsioner gidravlikasi bor. Metan nechtalik aka? Metan 100 talik. 100 talik metani bor. Xarajatlar motor haqida oilada hamma joy ideal. Umuman yo'q-a, olib gazni solib faqat haydash kerak. Balonlar ham yangi. Xo'p, ko'rib o'tdik ularni. Yerlari yaxshi. Salon qismi, knopkada, dina holatlari. Yurgani qancha aka buni? Probeg 100 ming yurgan. Bir krukka yaqin. Bir qo'l ham mashina. O'zi sistema radmi, ikki tomonlari. Bir qo'l Nexia 2. Marhamat, Nexia 2 bir qo'ldan so'raganlar uchun radmi deyapti mashina.
metan. Bunların holati chi? Zapaskasi joyida. Mas yaxshi. Kraska joylar aka buni endi. Kraskasi orqa kirlarda fitnosi bor. Orqa kirlarda mayda fitnosi bor. U ham almashmagan. Yo'q. Agar uni ham to'g'ri uzun yetmasak birov bilmaydi uni ham. Xo'p. Mashina o'zi tindiq turibdi. Mashina qayerga ekan? Shahar savdosi mashinasi. Narxini? 6.5 mingmiz kelishadi. 6.5 ming savdosi bor. Sotilmagan narx qancha bo'ldi aka endi? 6 mingga yo'q a? Variant chiqadimi? Yo'q, variant. Variantga yo'q, faqat naqdga. General davernos. General davernos bo'lib yuramiz. General nining iloji bor. Telefon raqamingiz aka? 88lik. 88lik 803 0808. 88lik 803 08. 08. Marhamat, hurmatli obunachilar. Toza, bir qo'y, Nexia 2 qidirganlar uchun. Ko'rishingiz mumkin, marhamat. 2015 Nexia 2 polni shumka bo'lgan, balonli yangi, xullas tayyor mashina. Mashinaning balon holatlari. Motor qismi 1.6 dan esagan, gidravlikli konteyner Lux variantidan, metani bor. Ko'rishingiz mumkin, salon. Tomonlari. Ichki holatlari. Probeg qancha ekan aka? 70 ming yurgan. 70 ming halol o'zining probegi-ya? Halol o'ziniki. O'zi ko'rishib xaridorga bo'lsa, savdosini qilishmoqda. Otamandan metan 100 talik edirmasam. Aklarini holatlari. ESdan hozir qo'shimcha ma'lumotlarni so'rab bilishga harakat qilamiz. Kraska joylari aka? Kraskasi yo'q, radnoy. Mashina radnoy bir tomchi kraskasi yo'q. Yo'q, mana shu qissasi fitno bo'lgan. Mana shu yerda-ya. Endi bu eshikka o'tmagan. Qolgan joyi bir tomchi kraskasi yo'q. Tekshirtirib ustasiga ko'rsatib yuboradi. Hamma bilan. Xo'p, narxini qancha so'raymiz aka? 72 so'raymiz. 72 kami bor. Sotmagan narxi bo'ldimi aka bozorda? 67 berin. 67 ga chiqmagan. Variant qilib beramizmi? 5-6 million yetmasa kutamiz. Ha, ajdanaga bor. Ajdana bor, qolgan naqd. General davernos. Generalni oldi sotdi hammasi bo'ladi. 72. 99li. 99. 243 1350. 243 1350. Bozorda bersam charchama. 70 million. Mana ke. Ko'ringlar. Ko'rdinglar, kraskasi ham toza ekan. Aloqaga chiqib narxlarni kelishtirishingiz mumkin. T2ni sal yili eskiroqdan so'raganlar uchun 2008 yangi birinchi chiqqan bu Nexia 1 lar, Nexia 2 lardan hozir ko'rsatib o'tamiz mashinani. Balonlarini holatini ko'ramiz. Motor 1.6 ekan. Metani bor, gidravlika bor. Akkumulyatorlar yangi. Choklari. Motor xodimlarida ishlar bormi aka? Top toza, bitta faqat shopir kerak, hayda. Hayda degan odam kerak, gazini solib. Ha. Xo'p. Nimalari? 186 000 km probeg ko'rsatmoqda. Ular hammasi yaxshi. Metani bor. Ularning holatlari. Stand qo'shimcha ma'lumotlarni olishga harakat qilamiz. Tomonda. Kraskalar qanday aka? Mayda chuyda pitno bor. Qolgan joylari radno. Qancha so'raymiz aka narxi? 60 dan kami bor endi. Sotmagan narx qancha bo'ldi aka? 57 ga berdim. 57 ga chiqmadi ya, variant qilib beramiz. Yo'q. Mashina qayerdagi aka? Xorazm. Xorazm mashinasi. Xohlar generalni, xohlar David ana aforamiz. Unisiga xohlaganingizni o'ynayverasiz, farqi yo'q. Telefon raqamingiz aka? 33li 630 0200. 33li 630 0200. 630 0200. Bozorda bersangiz aka, charchamang. Marhamat obunachilar. Ko'rasizlar. Yaxshi holatda ekan Nexia 2. Nomerlarni olib ekanmizmi? Aloqaga chiqishingiz mumkin. Nexia 2 2009.
Maşinanın holatini birgalikda ko'rib o'tamiz. Maşinanın balonining holatlari. Motor 1.6 donus, luks ekan, gidravlik kondisioner, Delcor akkumulyatorlar qo'ygan. Metani bor. Metani nechtalik aka? 80 talik, 100 talik shuni. Metani bor. Yo'q, nechtalik meta? 80 talik metani bor. Motor haydovchilarda ishi yo'q deyilmoqda. O'yinlar knopkada sizdagi jihozlar bor. Ko'ramiz. Probeg qancha ekan aka? 156 ming kilometr probegda. Metan 80 talik. Agina holatlari. Kraskachilar qanday akalar? Kraska yo'q. Kraskasi toza buni? Toza. 15 balon. Moshina qayerdagi aka? Qayerda moshinasi? Shahrsabz. Shahrsabz moshinasi. Qancha so'raymiz narxini? Buni 6000 kami bor. 6000 dan savdosi bor. Sotilmagan narxi qancha bo'ldi? 5250 qildi. 5250 ki yo'q, variant beramiz. Yo'q, naqdga general beramiz. Xohlaganingiz bo'lsa. Iloji bo'lsa, telefon raqamingiz 97. 97 lik. 587. 587. 29. 29. 06. 06. Hurmatli obunachilar, ko'rasizlar, Next 2 tozasidan so'raganlar uchun. Ustasiga ko'rsatib, bexijolat savdosini qilasizlar, ustiga kelib, nomerlarni oldiga kamizni aloqaga chiqishlar mumkin.